Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bollywood Gollywood kanaliga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Bugun sizlarga aktyorlar ichida qimmatligi bo'yicha dunyoda birinchilikni egallab turgan va mashhur wrestler Dwayne Johnson, ko'pchilikka esa Skala nomi bilan tanilgan aktyor haqida ma'lumot beraman. Duen Douglas Johnson 1972-yilning 2-mayida AQShning Kaliforniya shahrida tug'iladi. U sportchilar oilasida dunyoga kelganligi sababli yoshligidan sport bilan muntazam ravishda shug'ullanadi. Duenning otasi va bobosi ham wrestler bo'lishgan, shu sababdan Duenga o'zining otasi Rocky murabbiylik qiladi. Duen Johnson futbolga ham qiziqqan va 1991-yil Amerika futbol terma jamoasida faoliyat yuritadi. Johnson 95-yil futbolni tark etishga majbur bo'ladi, chunki uni doim zaxiradagi o'yinchi qilib turishar edi. Otasi va bobosi kabi wrestler bo'lishga qaror qilgan Johnson 1996-yil World Wrestling Federation bilan shartnoma tuzadi. Yil Johnsonni Mumiyaning qaytishi filmiga taklif etishadi. U yerda bor yo'g'i 3 daqiqalik ko'rinish bergan bo'lsa-da, rejissyor shu filmning davomini olishga qaror qiladi va bosh rolga Johnson Skalani taklif etadi. Film Chayonlar hukmdori deb nomlanadi. Johnson 1-marta bosh rolni ijro etayotgan bo'lsa-da, 5.5 million gonorar oladi va rekordlar kitobiga kiritiladi. Chunki dunyoda hali hech qaysi aktyor 1-marta bosh rol uchun bunchalik katta gonorar olgan emas. Rekorddan tashqari bu filmi uchun Johnson eng yaxshi aktyor mukofotini ham qo'lga kiritadi. Bir vaqtning o'zida ham ringda, ham kinoda faoliyat yuritayotgan Johnsonga ringda Rocky, filmlarda esa Skala degan taxallus beriladi. 2000-yilda esa Johnson o'zining Rocky aytyapti deb nomlangan kitobini chiqaradi. Rocky 2004-yilgacha ringda kurashadi va salkam rekord darajasigacha yutuqlarni qo'lga kiritadi. U 10 karra jahon chempioni, 2 marta qit'alararo chempion, 5 marta jamoaviy chempionlikni va 6-chi 3 karra toj sohibi bo'ladi. Wrestlinglar tarixida aynan Rocky ishtirokidagi barcha shoular juda ham katta shov-shuvga sabab bo'lar edi va katta daromad keltirar edi. Kino olamida esa Skala 20dan ortiq filmlarda bosh rollarni ijro etgan. Skala ishtirokidagi barcha filmlar dunyo bo'ylab 10.5 milliard dollarni tashkil etadi. 2019-2021 yil esa Duen Johnson dunyoning eng qimmat aktyorlari ro'yxatidan birinchilikni egallab turgan. U bir yil ichida 124 million dollargacha pul topa oladi. 2020-yilda Amerika futbol liga o'yinlarida Skala hakam sifatida o'yinni ochib beradi. Bundan tashqari aktyor gitara chalishni yaxshi ko'radi va rep qo'shiqlari aytishni ham yaxshi ko'radi. It's about power, we stay hungry, we devour. Put in the work, put in the hours, and take what's ours. Like in Samoan in my veins, my culture banging with strange. I change the game, so what's my motherfucking name? Rah! What they gonna get though? Desecration, defamation. If you wanna bring it to the masses, face to face, now we escalating. When I have to put boost the asses, mean on ya. Like a dream when I'm rumbling, you're gonna scream mama. So bring drama to the king, Brahma. Then punch with extreme mana. Juda ham serqirra ijodkor. U bir vaqtning o'zida ham qo'shiq aytadi, ham aktyorlik qiladi, ham sport bilan shug'ullanadi, gitara chaladi va hattoki kitob ham yozadi. Ba'zi filmlarda esa o'zi prodyuserlik qiladi. Aktyor yaqinda suratga olingan Qizil xabarnoma filmi uchun 50 million dollar gonorar oladi. Ishonasizmi? Skala ishtirokidagi hatto shu film ham o'z rekordini o'rnatdi. Film premyera kunidan boshlab tomoshabin yig'ish bo'yicha bir kun ichida qolgan boshqa rekordlarni yangiladi. Skalaning g'aroyib rekordlaridan yana biri, u yaqinda 3 daqiqa ichida 105 ta selfi suratga tushdi muxlislari bilan va rekord yangilab Guinnesslar kitobiga kiritildi. Ha, Skala uchun rekord o'rnatish bu oddiy holat bo'lib qoldi. Skala 3 karra eng yaxshi aktyor mukofotini qo'lga kiritgan. Aktyorning shaxsiy hayotiga keladigan bo'lsak,
U muntazam ravishda sport bilan shug'ullanib boradi. Bo'yi 1.96, og'irligi esa 118 kg tashkil qiladi. Yoshligidan yengil atletika, futbol va qo'l jang san'ati bilan shug'ullangan. Aytib o'tganimdek, Johnson sportchilar oilasida dunyoga kelgan va murabbiy o'zining otasi. Johnsonning 14 yoshida ota-onasi ajrashadi va onasi farzandlarini boqish uchun farroshlik qiladi. Johnson yaqinda onasiga 2 marta uy sovg'a qildi. Johnsonning eng sevimli ishi bu yaqinlariga uy sovg'a qilishdir. Nafaqat qarindoshlariga, u hattoki yaqinda tug'ilgan kunida xizmatkoriga ham uy sovg'a qildi. Skala universitetini ruhshunos kriminolog yo'nalishi bo'yicha bitirgan. 92 yil birinchi xotini bo'lmuş Deni Garsiya bilan sevishadi va 7 yildan so'ng turmush qurishadi. 2001 yil esa ularning qizi Simon dunyoga keladi. 8 yil birga yashab Deni va Johnson ajrashadi. Simon esa onasi bilan qoladi. Johnson qizi uchun har oy 27 ming AQSh dollarida aliment beradi. 2007 yildan 2015 yilgacha esa aktyor qo'shiqchi Loren Hashan bilan sevishadi va o'sha yil qizli bo'lishadi. Qizchaning ismini Jasmine qo'yishadi. 2018 yilda esa juftlikning 2 qizi Tiana dunyoga keladi. 2019 yilning avgust oyida Deni va Jones turmush qurishadi. Skalaning umumiy boyligi 350 million dollar atrofida. Kanada va Amerika fuqarosi, jami 4 uyi bor, Los-Anjelesda 2. Los-Anjelesdagi 2 uyini yaqinda 35 million dollarga sotib olgan. O'zining shaxsiy sport zaliga ham ega. Skala ham Jason Statham kabi mashinalar kolleksiyasiga qiziqadi. Garajida 10 ortiq mashinalar bor. Ulardan eng qimmati esa 1 million 200 mingga olingan Ferrari'dir. Duane Douglas Johnson haqida tayyorlaganlarim shulardan iborat edi azizlar. Kanalga obuna bo'lishni unutmang. Mavzu yoqqan bo'lsa, like tugmachasini bosib qo'ying. Siz qaysi aktyor haqida ma'lumotga ega bo'lishni xohlagan bo'lar edingiz? Kommentariyada izoh va fikringizni yozib qoldiring. Xayr, salomat bo'ling.